Assalomu alaykum. Diplomman korxonasida yangilik. Xudo meva quritishni shu ham qilganmiz. Kotyoldan issiqlik olib ishlaydi. Общий tok расход 7 kW, 16 ta ventilyatori bor. Meva quritish uchun moslangan. Meva har xil mahsulotlar quritiladigan. Ko'mirga ishlaydi asosan, buni tokga ishlatishgan. Tokda rasxodi hozir tok qimmatlashib ketgan hisobiga 1,5 millionlik sutkasiga rasxod bo'lib ketgan. O'sha hisobiga biz buni qilib Endi sutkasiga biz hisobimizda 100 ming so'm, 150 ming so'mgacha o'sha effektni olaveradi, xudo xolasa inshaalloh. Tok rasxodi ham kam. Motorlar ko'pligini hisobiga 7 kW bo'lib ketdi. Chunki asosan havo bilan quritiladi. Har bir joyda alohida o'ziga e'tibor berib qilingan alohida shaxtalarimiz bor. Imkon darajasida yaxshi sifatli quritishni ta'minlab berish uchun ular shu shulkalari mana savatlarimiz hammasi nержавейка. Bular plastmassa birinchi sort, issiqlikka chidamli и многоразный. Одноразный emas. Yaxshi plastmassadan ishlatib qilingan maxsus. Bo'lsa variantda beramiz.